Oho, qaynota kelishni qaranglar. Ha, qaynota. Bismillah rahmonir rahim. Qaynona qomador bo'ldimi deyman. Ay, yo'q, ey, o'zimga yoqib qoldi, o'zim yeyman. Saharlik, paharlikni o'zim yeyman. Endi qayerga? Qayda uyga ketdik. Ha, bo'pti endi mana. Uyingizga ham keldik. Keldikmi? Ha, tushing. Oy. Ey, to'xtada. Qaynonang qarab turibdi ekan, ey. Sen mana shu. Men hozir xayr xayr deb kirib ketaman-da, sen sekin oynaga borib, u oynaga tashlab ketgin, xo'pmi? Nega olib kirsangizmi bular? Yo, hozir qaynonangdan qolmaydi, qaynonang yeb qo'yadi. Men o'zim yeyman deb oldim-ku. Xo'pmi? Hozir nima qilay? Bo'pti, kirib ketasizmi? Men kirib ketaman-da, sen u oynani oynaga qo'yib ketasan, xo'pmi? Qaynona olib kirib ketasiz, ha? Ha, qaynonani olib kirib ketaman. Tez, tez Sen bo'l, tez oynaga bo'l. Qo'yib ketasan. Tez bo'l. Bo'pti, давай. Ha. Aha. Xo'p, mayli, xayr. Ha, da. Давай. Baloni yesin. Olib ketaman. Mevalar. Voy iflos, voy iflos, o'zim yemayman, yemayman, o'zim chiqazganman deb olib ketib qoldi ya.